O'zbekistonda havoning keskin sovishi ko'pchilik yurtdoshlarimizni vahimaga solib qo'ydi. Xo'sh, mana shunday anomal sovuqdan qanday himoyalanish kerak? Chekish sog'liq uchun zararli. Bunaqa sovuqda chekish esa umuman taqiqlanadi. To'g'rimi, doktor? To'g'ri aytdingiz. O'zingiz bu sigaret chekish hamma kasalligi uchun zararli. Bu nafaqat o'pka kasalligi uchun yoki yurak kasalligi uchun zararli. Sovuqda sigaret chekish undan battar, 2 marta zararliroq qiladi. Mana mana shunday kunlarda eng ko'p ko'payadigan narsa bu shamollash kasalligi. Ikkinchidan sovuq urish kasalligi. Uchinchidan men kardiolog sifatida aytishim mumkin, yurak kasalliklari ko'payadi. Sababi nima? Sababi bu sovuq hamma tomirlarni torayishiga sabab bo'ladi. Misol uchun mana biz tavsiya beramizki, xalqimizga mabodo ko'chaga chiqadigan bo'lsa, ishga boradigan bo'lsa, albatta har xil kremlar mavjud. Har xil je bo'lmaganda shu vazelin biror narsadan foydalanib, ko'chaga chiqishdan oldin yuzlarni himoya qilish kerak. Chunki birdan issiqdan sovuqqa chiqish bu tomirlarning torayishiga va yurak kasalining xurujlariga sabab bo'lishi mumkin. Aytgan tavsiyalarga amal qilinadigan bo'lsa, bunaqa sovuqlardan eslamon xalqimiz shu kasallari xuruj qilmasdan o'tib olishadi. Voy, hozir ham sovqatib ketdim, hozir doktor. Ozgina isinib oling. Sovqatib ketdim. Mana shu harakatingizda ham, hozir. Mana shu harakatingizda ham bitta xatolik ko'rinmoqda. Sababi birdan sovuq qotganda, ayniqsa mana qo'l oyoqlarda sovuq qotadigan bo'lsa, qo'lni bu harakatida biz qo'l terisini shikastlanishiga olib kelishimiz mumkin. Bu eng yaxshi varianti, qo'lni yengil massaj qilgandek, u yerdan bu yerdan harakatga qildirgan, bu shu periferiyada qon yaxshi borishini ta'minlaydi va bu yerdagi sovuq qotgan a'zolarni ishishiga sabab bo'ladi, qon borishini yaxshilagan oqibatida. Mana yana bitta narsani ta'kidlab o'taman, endi xafa bo'lmaysiz. Sizni misolingizni keltiraman deb mana. Boshqa asosiy qon oborish tomirlar bo'yindan o'tganligi sababli bu joyni doim issiq tutish kerak. Mana sizda ham sharif yo'q deb, bo'yingizga sovuq qotadigan bo'lsa, boshqa qon borish buziladi. Boshqa qon borishi buzilgandan keyin har xil kasallikka sabab bo'lib qolishi mumkin. Agar siz sharif o'rab, boshingizni, bo'yingizni issiq qilib yursangiz, boshqa yetarlicha qon boradi va siz aniq tiniq fikrlaysiz va bu har doim yaxshilik bilan tugaydi. Sharf o'rab yuringlar, esingizdan chiqmasin. Bu juda ham muhim ekan. Shifokorlar yana bizga shuni ma'lum qildilarki, shunday sovuq kunlarda qahva ichib, shu zahotiyoq ko'chaga chiqish, ko'chada uzoq vaqt piyoda yurish va shuningdek ayoz paytlarda spirtli ichimliklar ichishdan voz kechish kerak ekan. Aks holda bu kabi odatlar qisqa vaqt ichida qon tomirlarining keskin torayishiga va qo'l oyoqlarning muzlab qolishiga olib kelishi mumkin. Qorning shunchalik ko'p yoqqanidan shahar ko'chalarida bir emas, bir nechta shu kabi daraxtlarning qulaganiga guvoh bo'ldik. Ha, aytgancha shunday sovuq kunlarda ko'chaga chiqishdan avval yuz uchun maxsus himoya kremlarini surtib chiqish esingizdan chiqmasin.